Assalomu alaykum yurtdoshlar hamda dehqon akalar. Sizlar bilan yana men Adhamjon Qodirov. Bugungi videorolikimizda Xitoyliklarning teplitsasi haqida bo'ladi va bu yerda bo'layotgan ishlar haqida 5 minutning ichida xudo xolasa sizlarga qisqacha qilib tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Bu teplitsamiz endi qiziqqanlar uchun bu Rossiyaning Respublika Xakasiya degan joyda. Bu bodringlarimiz navi Masha degan navli bodring. O'sha o'zimizda ham bor bular. O'zbekistonda ham. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, mana shu videomizni oxirigacha kuzatib borsangiz, xudo xolasa qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'taman. Bu bodringlarimiz kabachkiga ulangan bodring, ko'chatligida kabachkiga ulangan. Mana pastidan ko'rsatay. Mana bu yerdan ulangan kabachkiga, tagi kabachki boshqaroq bo'ladi. O'shanga o'xshaydi. Kabachkiga ulangan bu yog'i o'sha bodringimizni o'zi. Bu yog'i taklanib yotganlarni endi bilmaganlar uchun aytib o'taman. Mana bunday taklanib yotibdi. Bu bodringlarimiz 2 metrdan ham o'tib ketib qolyapti. Mana bu sim bor. O'sha simdan ham o'tib ketib qolyapti. Bu simga bog'langan. Mana shu simdan ham o'tib ketib qolavergani uchun bodringlarni pastga tushirib turibmiz. Pastga tushirib va pastdan mana bu bariklarni olib tashlab turibmiz. Olib tashlamasangiz, tagida barik shu bodringlar ham to'lib hosil yaxshi bo'lmaydi pastida. Havo aylanmay qoladi. Va bodringlar kasal bo'lishiga olib keladi. O'shaning uchun pastidan ham 4 ta 5 ta olib turibmiz. Tez-tez haftada bir marta o'sib ketganda pastga tushirib turibmiz. Tushirganda sirasi pastidan ham bodringlar, bodring va bariklarni olib tashlab turamiz. Xo'p. Bu bodringlarimiz mana ariqning ichiga ekilgan, ko'rib turganingizdek. Hamma joyda har xil ekiladi. Bular xitoyliklar endi ariqning ustiga, marzani ustiga emas, agaratning ustiga emas. Mana bu ariqning ichiga ekilar ekan, ekishar ekan. Negaki, go'ng bilan sug'orishda ham, dori bilan sug'orishda ham qulayliklari borligi uchun, foydasi yaxshi bo'lishi uchun ana shuni ichiga ekar ekan. Hop. Mana bodringlarimiz holatlari bu teplitsamiz 25 sotkadan iborat va teplitsamizdan hozirgi kunda 1 kunda 600-700 kilodan hosil beryapti. Bu yerdagi narxi, endi Rossiyadagi narxi bu bodringlarimizning kilosini narxi 250 rubl, 200 rubldan sotilyapti hozirgi kunda. Bu yerda hozir sezoni bo'lyapti ekan. O'zbekistonda endi ancha bo'lgan sotishlar boshlanganiga, bu yerda endi boshlandi. Mana teplitsamizning ichi. Videolarimizni oldin ham kuzatib borayotganlar bo'lsa, mana bu simning ustida salafanimiz bo'lgan, termiz shaklida, bu teplitsamiz termiz shaklida bo'lgan, 2 qavat bo'lgan salafani. Hop. O'shani pastdagi qavati, ikkinchi qavati olib tashlangan. Chunki havomiz ob-havo isib ketganligi uchun olib tashladik va yonboshda ham 2 qavat bo'lgan, yonboshdagi salafanni ham ikkinchi qavatini olib tashlaganmiz. Havo isib ketganligi uchun. Kunduzi mana bu tepadagi portichkalar va yonboshda ham portichkalar bor, yonboshdagilarni ham ochib qo'yamiz. Havo isib ketganda. Va kechga sovib ketyapti. Endi juda sovib ketmaydi, 10-12 bo'lib ketyapti o'shanda. O'shaning uchun hamma portichkalarni yopib qo'yamiz. Hop. Va yana ma'lumot, mana pastidan mana bunday shoxlab ketyapti. Mana shoxlab ketayotganlarni mana pastidan emas, mana bu yerdan ham mana shoxlayapti. Mana bu shoxlab ketayotganlarni mana bosh chiqarayotganlarni boshini olib tashlaymiz. Mana shu barik bilan mana bu badring qolsa bo'ldi. Keyin mana bunda maylov deydimi? Mana shularni ham olib chiqamiz.
hammasini pastidan ham tepasidan ham polni olib tashlaymiz. Chunki bu olib tashlamasangiz bir-biriga yetib qolib, vobshali bo'lib ketyapti va bu ham ortiqcha haligisini oladi-da bu ham. Kimgadir bu videolarimiz qiziq bo'lsa, qandaydir savollar bor bo'lsa, bemalol kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib qo'yishlaring mumkin. Albatta, kommentariyalaringizga javob beraman. Xo'p, bo'lmasa bugungi videolarimizga yakun yasaymiz va hammalaringizga sog'lik salomatlik tilaganda keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.